Do'stlar, men hozir tarixda qoladigan ish qilmoqchiman. Rayhonni qo'llarini so'ramoqchiman. Shunaqa. Biz ham mana xursand qilib yuramiz. Ko'zimga ko'rinmay yursiz, yana ham xursand bo'lardim. Ular bizga qizini bermaydi. Men ham kelin qilmayman. Chunki sen meni yaxshi ko'rasan. Keldingmi shum qadam? Yo'qol uyimdan chiqib ket. Korxonani 20% aksiyasi Rayhonga tegishli. Rayhon? Men ketyapman. Meni qidirib yurmang. O'sha yetimchi degan opang meni jigarim. Meni oilamni sharmanda qilganing yetmaydimi? Men emas, qonun. Agar tenderni boshqasi yilib ketsa, o'ldim deyaver. Nima balo? Ikkinchi xotin bo'lib tegibdimi? Obbo, haydang. Qizil chiroqqa hatto poyezdlar ham to'xtaydi. Oyimcha bilan o'rtasida nimadir bor. Vaqt kecha bilib olasan. Meni ko'nglimdan hisoblashdingizmi? Shunga uylanasan deb turib oldingiz. O'zingizni go'llikka solmang. Oho, siz farishtasiz. Oxirgi paytda g'alati ishlar qilib yursan. Hammasini sezib yuribman. Uni yaxshi ko'rasan.